Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka-ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun yana bir o'ta go'zal, chiroyli darvozamizni o'z joyiga olib kelib ustanovka qilib bo'ldik. Bu darvozamizni Toshkent viloyati Angren shahriga olib kelib o'rnatdik. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda ideal, juda chiroyli holatda o'rnadi. Bu darvozamiz eniga 353, bo'yiga 295 razmerga o'rnadi. 1 kvadrat metrini 950 ming so'mdan olib kelib o'rnatdik bu darvozamizni. Darvozamizda materiallar bilan qisqacha tanishtirib o'tsak, stoykalari 10 ga 5 shviller bo'ldi, profillari 6 ga 4, 1,5 lik stena, listlari 2 lik listda bo'ldi. O'rtalarini mana shaxmat qilib, juda chiroyli holatda nejvinkalar, oq nejvinkadan qo'ydik. Juda chiroyli chiqdi. Tepadagi lazer joyini ham lazer holati turib, orqasi o'sha berk holatda bo'ldi. Aslida buzilmagan holatda, juda chiroyli holatda o'rnadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, zamoklarimiz har doim o'rnatadigan zubur zamok. Orqa holatlari, orqalari ham tekis mana plotniy bo'lib, juda chiroyli holatda o'rnadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Hurmatli aka-ukalar, kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi videolarimizda ham filmlar ko'rishlaringiz mumkin. Kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab dostavka, ustanovka mavjud. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa kanalimizni kuzatib borsalaring, keyingi videolarimizda ham kraska sepish, o'rnatish, ish jarayonlarimizni ham qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.